Yo'l qurilish ishlarida foydalanilgan beton asfalt-beton aralashmasining asosiy bog'lovchi materiali bo'lib hisoblanadi. U neftning qayta ishlash natijasi orqali olinadi. Suv o'tkazmaydigan yopishqoq material bo'lib, yo'l qoplamasining mustahkamligi va chidamliligini va hamda uning uzoq muddat xizmat qilishini ta'minlaydi. Bugungi ish jarayonimizda biz GOST 11506 bo'yicha qovushqoq betonning issiqlikka chidamlilik chegarasini aniqlaymiz. Namunamizda 120 haroratdan past bo'lmagan, 160 haroratdan baland bo'lmagan holatda yaxshilab qizdirib olamiz. Qizdirib olganimizdan so'ng uni 007 sitamizdan yaxshi o'tkazib olamiz. O'tkazib olganimizdan so'ng ham uni shishali tayoqchamiz orqali aralashtirib olamiz. Bu uskunamizda ishlatilgan suvimiz ham distillangan suv bo'lishi kerak. Suvning harorati ham 5+-1 bo'lishi kerak. 11506 GOST bo'yicha va mana bu halqa va sharlarimizning suvi ham 5+-1 bo'lishi kerak. Namunamiz plastinaga yopishib qolmasligi uchun halqalarimiz glitserin va talk aralashmasi surtilgan silliq plastina ustida turishi kerak. Mana namunamizni laton halqalarimizga quyib oldik. Endi buni yarim soat davomida xona haroratida sovutamiz. Namunamiz xona haroratida sovigandan keyin endi buning ortiqcha qismini o'tkir qizdirilgan pichog'imiz orqali kesib olib tashlaymiz. Halqa chetlari bilan teng qilgan holatda. Mana namunamizning ortiqcha kesmani kesib tashlaganimizdan so'ng endi buni 5+-1 lik suvimizga o'rnatib olamiz. O'rnatganimizdan keyin endi bu suv haroratida 15 daqiqa davomida turiladi. Suvimizning balandligi ham mana bu halqa sharlarimizdan 50 mm balandlikda bo'lishi kerak. Endi bu namunalarimiz mana bu 5+-1 suv harorati ostida 15 daqiqa davomida ushlab turiladi. Namunamiz 15 daqiqa suvda turganidan keyin endi bularga laton halqalarimizni ichiga laton sharlarimizni o'rnatib olamiz pinsetimiz orqali. Mana endi laton sharlarimizni o'rnatib olganimizdan so'ng endi start tugmasini bosamiz. Suvimizning harorati ham daqiqasiga 0.5 haroratdan ko'tariladi. Mana namunamizning natijalarini ham yozib oldik. Endi buni tahrirlash bo'limiga beramiz.